ayolning baxti nimada deb ko'p so'rashadi. Kimdir mansabga o'tirishi, kimdir o'zi xohlagan narsalarga erishishi, ya'ni dang'ilami, hovli, mashinami yoki yana nimalarnidir yutuq deb bilsa, yana kimdir farzandlarining kamoli, yutuqlari, sog'ligi, quvonchi, oila tinchligiga erishgan inson o'zini chinakam baxtli deb his qiladi. Yana bir baxt shundaki, halol mehnatda, o'z ishini sevishda. Ko'rsatuvimiz qahramoni Samarqand viloyati mahalla xayriya jamoat fondi Jonboy tumani bo'limi raisi Hafiza Usarova ham bugun halol mehnati, o'z ishini sevishi ortidan chinakam baxtini topgan inson. Hafiza Usarova o'zining uzoq yillik fidokorona mehnati, atrofdagilarga nisbatan mehr oqibati, samimiyligi, boy hayotiy tajribasi hamda tashabbuskor, tashkilotchi va namunali xulq-atvorga ega rahbar sifatida katta obro'-e'tibor qozondi. Bugungi kunda mahalla xayriya jamoat fondiga kelgan kunimdan boshlab birinchi navbatda mana shu xayriya jamoat fondining o'zi qanday vazifalarni amalga oshiradi, nima ishlarni amalga oshirish kerak va bugungi kungacha bo'lgan faoliyatida qanday kamchiliklar bor, qanaqangi yutuqlar bor. Hammasini o'rgandim. Birinchi navbatda mahalla xayriya jamoat fondini qoshidagi saxovat va ko'mak jamg'armasi tomonidan amalga oshirilayotgan juda ko'p xayrli ishlarni va mana shu olib borayotgan xayrli ishlar tufayli tumanimizdagi o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan oilalarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash kerakligini, ularga amaliy yordam kirish kerakligini albatta tushunib yetdim va bu boradagi ishlarni ichiga kirib chuqur o'rgandim. Albatta mana bugun huzurimizga kelayotgan har bitta murojaatchi albatta o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'ladimi yoki sog'ligini tiklashda o'sha yordam so'raydimi, uni albatta o'sha fuqaroning murojaatini o'rganib chiqib, joylarda o'sha oilaning o'zi ahvoli qanaqa joyiga chiqib o'rganmasangiz albatta bo'lmaydi. Shuning uchun bugun birinchi navbatda qilgan ishimiz o'sha bizga murojaat qilgan xonadonlarni joyiga chiqib o'rganish va ularga amaliy yordam ko'rsatishga alohida e'tibor qaratdik. Bu borada o'nlab o'sha oilalarni ijtimoiy himoyaga muhtoj, qurilishi bitmay qolgan, turmush o'rtog'i vafot etgan, sharoiti juda qiyinchilikka tushib qolgan, og'ir ijtimoiy vaziyatda bo'lgan oilalarga ozmi ko'pmi o'sha mablag' ajratib, ularga amaliy yordam ko'rsatdik. Bu ham albatta shu saxovat va ko'mak jamg'armasi orqali beriladigan bir xayriya fondi orqali beriladigan yordam deb o'ylayman. Ikkinchidan har qanday oilada agar farzand sog'lom bo'lsa, oilada bola sog'lom bo'lsa, ona xotirjam bo'ladi, ona tinch bo'ladi. Juda ko'p holatlarda bizga murojaat qiladi, sog'ligini, bolasini sog'ligini tiklash uchun mablag' so'raydi, operatsiyasi uchun mablag' so'raydi. Uni joyiga borib, albatta hamkor tashkilotlar bilan sog'liqni saqlash bilan mahalla oila nuroniy xotin-qizlar bo'limlari bilan birgalikda joyiga chiqib o'rganib, haqiqatdan shu oilada mana shunaqangi muhit bo'ladigan bo'lsa, birinchi navbatda biz yana deputatlarni, shu hududdan saylangan xalq deputatlari tuman kengashining deputatini ham shu masalaga jalb qilib, uning ham fikrini so'raymiz. Chunki agar haqiqatdan ham deputat o'sha fuqarosi haqida, o'sha saylovchisi haqida xulosa beradigan bo'lsa, biz albatta shu oilaga yordam ko'mak ko'rsatamiz. Bugun o'kishining rahbarligida tumanda xotin-qizlar jamoatchilik kengash faoliyatini samarali tashkil etish hamda mahallalarda oilaviy qadriyatlarni mustahkamlash komissiyalari faoliyatida ijobiy ishlar olib borilmoqda. Bugun hammani yaxshi ko'rish kerak. Bilasizmi nima uchun? Yomon insonning o'zi yo'q. Hech kimni dushmansan deb qarashga haqqimiz yo'q. O'sha inson ham, uni ham ayollarimiz tuqqan, farzandlarimiz dunyoga keltirgan. Qaysi bir ma'noda u bizga o'xshamas. Qaysi bir ma'noda u boshqacha odamdir, boshqacha dunyoga xulosaga ega insondir. Lekin biz insonlarni yaxshiga, yomonga ajratishga haqqimiz yo'q. Uni borligicha bilishimiz kerak, borligicha tushunishimiz kerak. Va shuning uchun ham bugun hayotdan olgan xulosam, har kuni yaxshilik qilish kerak. Yaxshilik u mansab tanlamaydi, odam tanlamaydi. Yaxshilikni har kuni qilish kerak. Hammaga qilish kerak. Shundagina siz hayotda ortingizga qaragan vaqtingizda shunday ortingizga qarasangiz insonlar juda ko'p bo'ladi. Siz uchratgan, uchratmagan, sizni bilgan, bilmagan odamlar faqat sizni yaxshilikdan izlaydi. Yaxshilik, ezgulik qilsangiz, shuning ortidan albatta bundan ham ko'p martabaga erishishingiz mumkin deb o'ylayman. Albatta,
Hamma rahbar ayolga ham bir xil tosh taroz qo'y bo'lmaydi. Lekin aksariyat kuzatish o'rganishlar ularda mas'uliyat kuchli ekanligini, rahbar bo'lib maydonga chiqqach ayol boshi bilan shu ishni uddalay olmadi degan gap so'zlarga qolmaslik uchun astoydil mehnat qilayotganini dalillaydilar. Qahramonimiz Hafiza Usarova esa bu sinovlardan muvaffaqiyatli o'tgan. Negaki mehnat faoliyatini o'rta maktabda o'qituvchilikdan boshlagan bu ayol maktab direktorligidan tuman hokimining o'rinbosari, xotin-qizlar qo'mitasi raisi lavozimiga tayinlanganini ko'pchilik yaxshi biladi. Ustozim shu Usarova Halmuqobilimdan bilan 15 yildan ortiq mana birga ishlab kelyapman. Men bu ustozimga shogird tushmasdan oldin bu ustozim to'g'risida ancha fikrlar, juda yaxshi fikrlar eshitardim. Yoshligimdan havas qilardim bu ustozimga. Men ham shunday ustozim bo'larmikan deb havas qilardim. Mana xudo shu niyatlarimga yetkizib, 2007-yil shu ustozimga shogird sifatida ishga qabul qilindim. Men mana shu ustozimdan juda ko'p sirlarni o'rgandim. Mana shu oilaviy hayotda yoshgina kelinchak edim shu ustozimning qo'liga kelganda qaynona kelin munosabatlari, nima desam oilada erning roli, qaynonaning roli, kelinning roli juda ko'p narsalarni, hayotiy narsalarni menga tushuntirib, mana shu darajaga olib keldi. Hafiza Qobilovna haqida ko'plab ta'riflar berish mumkin. Hokim o'rinbosari sifatida men u kishini onam qatori qabul qilaman. Sababi yonimda, kuni bilan yonimda qanday bir muammo bo'ladigan bo'lsa, darrov telefon qilaman, opa deyman. Shunaqa muammom bor, bir yordamingiz kerak desam, u kishi hech qanday muammosiz, o'zini tashvishi bo'lsa ham, Xilolajon keling, men yo sektorda bo'laman, yo oila markazida bo'laman, qayerda bo'lsa ham aytadilar-da, shu kel, men yordam beraman deydilar. Endi bu ustoz-shogird an'anasi deb o'ylayman. Har bir mana shunaqa ustozlarimiz ko'p bo'lsa yaxshi. Mana hozir mahallalarimizda 38 ta mahalla xotin-qizlarimiz ham yangi tayinlangan bo'lib, ularni oldida ham avvalgi opalarimiz bor edi. O'sha opalar ham birgalikda, o'sha Xariz opam bilan birgalikda ish olib boramiz. Bu degani 38 ta mahallamizda 38 ta xotin-qiz faoli bo'lsa, hamda o'sha 38 ta xotin-qizlarimizni hamda Xariza Qobilovnani bizlar oqila ayollar harakatiga kiritganmiz. Doimiy ular bilan biz maslahat olib boramiz. Birgalikda ona boladay ishlab boramiz. Mana bizlarda hozir aynan muammo bo'layotgan joylari yarashtirish marosimlarimiz bor. Har hafta chorshanba kunini bizlar yarashtirish kuni deb belgilaganmiz. O'sha yarashtirish kunida bizlar o'sha oqila ayollar harakatini ishga qo'yganmiz. O'sha opalarni ham qayerda bo'lmasin, o'sha chorshanba kuni o'zlari ham Xariza Qobilovnani o'zlari ham bizlarga birgalikda yon bosib, birgalikda shu yarashtirishda yosh oilalarni o'z hayotini yana davom ettirishdi, baxtli hayot davom ettirishdi, ular yordam qo'lini cho'zadi. Ayrim kishilar borki, shunchalik o'zini berayotgan yordamlarini qancha ko'p yordam bersa ham o'zi nomini aytishni xohlamaydi. Lekin juda ko'p xayrli ishlar qilishi mumkin. Shu maqsadda biz Saxovat Benazir Qadriyat Saxovat xonasini tashkil qildik. Mana yaqinda biz xayriya o'tkazdik. Tadbirkorlarimiz, fermerlarimiz, umuman ta'lim muassasalari rahbarlari ham umuman qaysi soha bo'lmasin, o'zlarining qo'ldan kelgancha o'sha nimaga qodir bo'ladigan bo'lsa, o'sha kiyim-kechakmi, oziq-ovqatmi, nima narsa bo'ladigan bo'lsa bergan, biz endi uni faqat ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga berib, o'shalarning bir muammosini hal qilishga yordam ko'rsatyapmiz. Shu qilgan ishimiz, birinchi qilgan ishim mana shu Saxovat ko'mak, Saxovat Benazir Qadriyat xonasini tashkil qilib, o'sha xayriya yordamlarini ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga yo'naltirishdan boshladik. Endi albatta bu mahalla xayriya jamoat fondi da faqat 2 kishi ishlaydi, lekin uni faoliyatini kengaytirish uchun kengroq jamoatchilikni jalb qilish maqsadida va muammolarni tezkor yechish maqsadida biz o'sha jamg'arma qoshida o'sha tikuvchilik xonasi, to'quvchilik xonasi, pazandachilik xonasi, o'quv kurslarini tashkil qilish bo'yicha oila va xotin-qizlar bo'lim bilan birgalikda o'sha xonalar tashkil qildikki, aytaylik bizga murojaat qilgan oilalarga ko'mak ko'rsatish bo'yicha. Mana hozir biz bugungi kunda Saxovat va ko'mak jamg'armasi orqali 300 dan ortiq temir daftarda turadigan oilalarning farzandlariga
bepul maktab formasini berdik. Mana buni qanday holatda? Chunki mahalla bilan hamkor ishlasangiz, xotin-qizlar bilan hamkor ishlasangiz, xalq ta'lim bilan hamkor ishlasangiz, demak mana shu o'sha qaysi oilaga berishimiz kerak bo'lsa, hammasini biz oldindan rejalashtirib, mana shu tadbirkorlarimiz jalb qilib, birgalikda mana shu xayrli ishlarni amalga oshiryapmiz. Bugun rahbar ayollarimiz zimmasiga olgan vazifasini to'laqonli ado etishni hayot mamot masalasi deb bilar ekan, hozir respublikamizda olib borilayotgan islohotlar ko'lamini tasavvur etsak, bu islohotlarni amalga oshirish, farmon, qonun qarorlarini o'z vaqtida bajarish uchun oddiy ishchi, oddiy rahbar emas, qobiliyatli rahbarga, ayniqsa jamiyatimizda yana va yana ayol rahbarlarga ehtiyoj borligi seziladi. Bugun Hafiza Qobilovna haqida fikr yuritar ekanman. U kishining har bir xislati haqida to'lib toshib gapirish mumkin. Ayniqsa mehribon ona sifatida, oilada chiroyli yo'lboshchi sifatida, tadbirkor ayol sifatida, oilalarda shu xotin-qizlar faoliyatini to'g'ri yo'lga qo'yib bilish masalasida eng kerakli bo'layotgan, yetishib kelayotgan yosh navqiron qizlarimizga to'g'ri yo'l ko'rsatib, ularni hayotda o'z o'rinlarini topish borasidagi maslahatlari, o'g'itlariga bir umr amal qilib kelganman. To'g'ri, rahbar sifatida juda ham talabchan, qattiqqo'l bo'lganlar, lekin shu bilan birgalikda alohida o'tirganingizda yaqin sirdosh dugona sifatida ham hurmat qilaman. Chunki hech kimga ayta olmaydigan har bir kishining o'zini bir dardlari, sirlari bo'ladi. Bemalol o'sha kishiga to'lib, to'kib ayta olishingiz mumkin. Chunki o'sha holatda sizga yaqindan yordam beradi, to'g'ri maslahat beradi. Albatta, har qanday holatning ikki tomoni bo'lganidek, ayol rahbar hayotida ham o'zgarishlar barobarida salbiy holatlar ham kuzatilishi mumkin. Ularning aksariyati belgilab qo'yilgan soatlik ish rejasidan chiqib ketadi. Chunki vazifasidagi ish ko'lami bu soatga sig'maydi. Rahbar ayol ko'pincha uydan erta chiqib ketib, kech qaytadi. Bu holat uni farzandlarini e'tibordan chetda qolishi, turmush o'rtog'ining noroziligiga olib kelishi mumkin. Ko'p bo'lmasa-da, aynan shunday sabablar bois ayrim rahbar ayollar oilasida muammolar kuzatiladi. Bizning qahramonimiz qariyb 20 yil bu mas'uliyatli vazifani bajarishida birinchi o'rinda turmush o'rtog'i va yaqinlarining qo'llab-quvvatlagani bois ishda ham, oilada ham yon atrofdagilarga o'rnak bo'lib kelmoqda. Men oilada ikkinchi farzandman. Yoshligimdan ota-onam rag'batlantirib turadilar. Mana shu oliy ma'lumotli bo'lishimizga juda ham qiziqtiradilar. Va biz ingliz tiliga kichkinaligimdan qiziqqanman. Tarjimon bo'lishga, gid bo'lishga orzu qilganman va o'sha niyatimga yetdim. Samarqand davlat chet tili institutini bitirib, ingliz tili o'qituvchisi bo'lib, hozir 23-chi maktabda ishlayapman. Ishimdan juda ham g'ururlanaman. O'quvchilarimni, bolalarimni juda ham yaxshi ko'raman. Ularni o'sha yaxshi o'qitishga harakat qilaman. Va juda ko'plab o'quvchilarim bilan g'ururlanaman. Meni o'sha kichkinaligimda, yoshligimda dadam juda ham o'qituvchi bo'lishimni xohlar edilar va juda ko'p kitoblar olib berardi. Ayam ham o'sha narsaga qiziqtirardi bizaga yoshligimizdan ertaklar, she'rlar juda ko'p faqat o'sha bozorlarga, qay yarmarkalarga borsa ham kitob olib kelardilar. Biz o'sha yoshligimizdan qiziqardik-da o'qishga. Meni o'sha hayotdagi ideal kishi insonlarim bu ota-onam, dadamlar, xudo rahmatli, ayam. Ular bizlar uchun xuddi o'sha juda katta tarbiya egasi hisoblanadi. Biz ulardan o'rnak olganmiz. Doimo mana shu bilimga intilinglar derdilar. Yaxshi-yaxshi o'rin olinglar, fan olimpiadaga qatnashinglar derdilar, odamlarga yaxshilik qilishga chorlardilar. Ular biz uchun o'rnak bo'lardi, ideal inson hisoblanardilar. Shu tufayli biz farzandlarimizga ham xuddi bergan o'sha tarbiyalarini berishga harakat qilib boramiz. Mahallamizda Xaviza opani, mahallamiz fuqarolari hammasi yaxshi biladi. Bu kishi ko'p yillar davomida hokimiyat tizimida ishlab kelgan. Mahallamizga ham ko'p xotin-qizlar bo'yicha masalalarga juda ko'p yordam bergan bu kishi. Men o'zim ham shaxsan o'zim ham shu mahalla tizimiga ishga o'tgandan keyin oilaviy muammolar, xotin-qizlar bo'yicha muammolar bo'yicha juda ko'p masalalarda yordam bergan. Hozirgi kunda ham yordam berib kelmoqdalar.
Şimdi oylalar akım, namunalı oylalar bu soplanadı. Hafize Usarva'nın hayati tecrübesi, biz kabı yaşlar, mahalle tizimidagi yaşlar, yaş kadrlarga juda qo'l keladi. Mahallamızda mana shunday insonlar borligidan biz mahalle fuqarolari, mahalle xodimlari faxrlanamiz. Farzandlarning o'sha tarbiyasida birinchi navbatda shu kitob, ilm olish katta ahamiyatga ega. Chunki yodimda eslayman, bolaligimda otam, onam, akalarim bilan Alpomishni, Guruglini, Rustamxonni dastonlarni o'qib katta bo'lganmiz. Chunki shu oilamizda shunday muhit bor ediki, biz u davrdagi sharoit bilan bugungi kunda sharoitni taqqoslasangiz, juda qiyinchilik vaqtlari bo'lgan. O'sha hattoki shu elektr bo'lmasa ham, chiroqda o'tirib ham kitob o'qiganmiz. Shu otam Alpomishni dastonini ko'proq menga o'qitardi. Go'rolining tug'ilishini, Rustamxonni, Avazxonni, umuman dastonlarni hammasini shu qiroatning joyiga qo'yib o'qisam kerak, menimcha shu ko'proq o'qitardilarda, keyin o'zi o'qib bergandan keyin qahramonlar haqida, keyin onamni chevar xola deyishardi. O'sha ertaklarini eshitib, bolalikda shu onamni aytib bergan ertaklari, allalari o'shalar xayolimda turibdi. Shu ham farzandlarimga, bugungi kunda nevaralarimga men ham o'shanday bir muhitni, o'shanday bir o'sha darsni, o'shanday bir tarbiyani berishni xohlaganman. Va shu farzandlarimga, nevaralarimga ko'proq shu ishdan kelgan vaqtda ham oldimga o'tkazib olib, so'rab ularni darsini tayyorlaganini, qanaqa kitob o'qiganini, nima ish bilan shug'ullanganligini so'rab, uni albatta shuni vazifalar berib, natijasi bo'lsa so'raganman. Oiladagi muhitni inson o'zi yaratadi. Oiladagi oilaviy muhitni, munosabatni insonning o'zining qo'lida. Qachon biz o'zimiz farzandimizdan sen qanaqa kitobni o'qiding degan savolni berishdan oldin o'zimiz kitob mutolaa qilishimiz kerak, o'zimiz o'qigan bo'lishimiz kerak. O'zimiz o'sha qahramonlarning hayotiga kirishimiz kerak. Shuning uchun birinchi navbatda farzandlarimdan shu kitob o'qishini, ilmga intilishini, oliy ma'lumotli bo'lishini, o'qishini talab qilganman va shu borada farzandlarim ham bugungi kunda shu oliy o'quv yurtlarini tamomlab, mana nevaralarim ham oliy o'quv yurtlariga intilyapti, ilmli bo'lishga intilyapti. Bugun u kishi nafaqada shunday bo'lishiga qaramasdan mahalla jamoatchilik fondining rahbari bo'lib ishlayaptilar hozir. O'zlarining o'rniga mana munosib shogirdlari Hilol assalomni Rahimova ishlayapti. Lekin bugun go'yoki Xafzopam ham xuddi shu vazifada, menda endi lavozimim pasaydi yoki men bu vazifadan ketdim, menga nima, mana seni ishing, bu meni ishim degan gap yo'q opada. Opa shunday fidoy, kechqurun soat 11 da men Telegram raqamiga bir xabar keladi yo bir telefon bo'ladi, xotin-qizlar masalalari bo'yicha Xafzo opa Qo'ng'irot mahallasida shunaqa bo'lyapti ekan, shunga bir borishimiz kerak, ertaga borish bir haligi qiling chora tadbir desam, Xafzo opa rayonimizni yaxshi biladi, tumanimizni, odamlarni yaxshi taniydi. O'sha kuni kech bo'lsa ham yoki erta sahar bo'lsa ham yoki kunning issig'i, sovug'i demasdan ana shu xonadonga boradi. O'sha xonadonga borib, borganda ham real o'rganib, ana xonadonga ham haqiqiy vaziyatni tushuntirib, yoki uni tushuntirib, xasb ushlab yopib kelish nuqtai nazaridan emas. Aniq vaziyatni o'rganib, bugun yordam berish imkoniyatimiz qaysi darajada? O'sha daftarlarga kirgan bo'lsa, shu daftarlardagi mablag'lar hisobidan nima qilar? Ular davolanishni so'raydi. Uylarini ta'mirlashni so'raydi. Bolasini kontraktga mablag' ko'chirish ehtiyoji bor. Yoki aytaylik, gaz baloni bo'lmaydi. Va hokazo insonning ehtiyoji uchun kerak bo'lgan alagilarni shuni hal qilishga yordam qiladi. Xabaringiz bor, sektorlarga bo'lingan tumanlar, shaharlar. Xafzo opa bu birinchi sektor, bu ikkinchi, bu 3-4 deb o'tirmaydi. Mana shu tuman bo'yicha hammasiga aralashib mana shu ishlarni tashkil qiladi. Va bu bugungi kunda xotin-qizlar masalalari bo'yicha hokim o'rinbosari bo'lib ishlaydigan Rahimovaga ham juda katta yordam bo'lyapti. Chunki yonida Xafzo opamdek bir yo'l ko'rsatuvchi ustoz bor. U kishi ham o'zini yo'lini topib olish uchun, o'zlarining bir pozitsiyasini belgilab olish uchun
Hafizopam katta bir yordamchi bo'lyapti. Hafiza Usarova iste'dodli ijodkor sifatida ham tanilgan. Respublika o'qituvchilarining muborak damlar to'plami va viloyat hokimligi tomonidan chop etilgan Afrosiyob, Yurtim sadolari nomli almanaxlarda she'r va hikoyalari chop etilgan. Shuningdek, uning Qizil durali qiz va G'obtin qirlarida o'sgan lolalar hikoyalari, Yo'llaring tasragan, Sizga o'xshagim kelar kabi she'riy to'plamlari nashr etilgan. O'tkir Hoshimovning dunyoning ishlari asari meni o'sha hayotimda, umuman bolaligimda o'qigan vaqtimdagi eng o'sha ona haqidagi obrazni yaratgan eng kuchli asar deb o'ylayman. Chunki dunyoning ishlarida ona obrazi u bitta obraz emas, bu o'zbek ayollarining timsoli ona bolaga, farzandga mehr beradigan, farzandni o'sha komillikka intiltiradigan, o'sha onaning bir yorqin, bir oddiy qishloq ayolining obrazi yaratib bergan. Uni o'qisangiz, o'zingiz onangiz ko'zingiz oldingizga keladi. Shuning uchun ham men mana shu yozgan kitoblarimda ko'proq ayol haqida, ona haqida, ona obrazini yaratishga harakat qilaman. O'zim nasrda ko'proq ijod qilaman, she'riy kitoblarim ham bor, lekin ko'proq nasrda ijod qilaman. Shu yozgan kitoblarimda qahramonlar ham ko'proq onalar, ayollarning obrazlarini, o'sha qahramonlarim ham qishloq ayollari, G'obdin qirlarida o'sgan onalar kitob nasr kitoblarimda ham ko'proq ayollarning, onalarning obrazini yaratganman. Chunki men Abdulla Qahordan Sinchalagidagi Saida obrazini shunday ko'zimda oldiga keladi-da, shu Sinchalak dey bo'lgin keladi-da, shunchalik harakat qilasan. Shijoatni, bemor hikoyasini o'qiganingizda o'sha bolaning ichki dunyosini shunchalik tasavvur qilib berganki, o'sha bemor hikoyasi orqali uni hech qachon yodingizdan ko'tarmaysiz. Shunaqa asarlar bo'lishini, yodingizdan bir umr ko'tarilmaydigan asarlar bo'lishini xohlayman. Endi albatta imkoniyatlar, chunki ijod u Alloh tomonidan berilgan bir qobiliyatmi, talantmi, iste'dodmi, uni shunchaki yaratib bo'lmaydi. Uni Alloh bergan o'sha insonning har bir qalbiga o'sha ijodni soladi. Mana shu ijodning masalan 99% aslida mehnat, 1% iste'dod bo'lgani bilan 99% mehnat hisoblanadi. Chunki men mana shu G'obdin qirlarida lolalar asarimni yaratganimda 2 yil o'sha tanqidchi professor Tohatom Amirov hanga oborganimda juda ko'p qaytardilar domla. Bu asar hali dunyo yuzini ko'rishga, bu asar sifatida bugun xalqqa yetkazishga tayyor emas dedi. Shu 2 yil mobaynida qayta-qayta ishladim. Domlaga obordim, ustozga. Oxirgi marta oborganlarimda 2 yil o'tganlaridan keyin oborganlarimda mana endi kitobxonani topadigan, kitobxon o'qiydigan kitob bo'libdi. Endi bemalol shu bosmaxonaga nimaga bersa bo'ladi dedi. Shuning uchun men hozir Qishloq odamlari nomli qissa ustida ishlayapman. Uni shunchalik shoshilganim yo'q. Bu qissani boshlaganimga 2 yil bo'lyapti. Lekin hali uni mukammal asar darajasida deb bilmayman. Uni hali juda xom tomonlari bor, ishlaydigan tomonlari bor. Har kuni menga uchraydigan odamlardan qahramonlarning o'sha obrazlari har kuniga nimadir turtki beradi. Shuning uchun asar ustida ishlayotgan vaqtida hech qachon shoshilmaslik kerak deb o'ylayman. Har bitta qahramon u bizning farzandimiz. Har bitta qahramon u salbiy bo'lishdan qat'iy nazar, ijobiy bo'lishdan qat'iy nazar, ijodkorning u farzandi uni shunchalik u dunyoga keltiradi. Qiynaladi. Ba'zan o'sha qahramonning ichki dunyosi bo'lib yig'lagingiz keladi. Ba'zan esa o'sha yaratayotgan obrazingizdan nafratlanib ketasiz. Yana qo'shimcha yana nimadir yozgingiz keladi. Shuning uchun o'sha asarlarni o'qib albatta bugun hayotdan oladigan ko'pgina bir tomonlarimiz bor. Ko'pgina tomonlarga e'tibor qaratadigan tomonlarimiz bor. Ijodkor ham u boshqa joydan olmaydi, u hayotdan oladi. Lekin albatta u qahramonlarga nimadir o'sha talqin berib, nimadir harakat qilib, o'sha qahramonni mukammallik darajasiga yetkazadi. Shuning uchun ijod haqida gapirganda ustozlarning asarlarini albatta G'afur G'ulom asarlari, Abdulla Qahhor asarlari, O'tkir Hoshimov, Said Ahmadning Ufuq romanlari mening xayolimdagi o'sha men o'sha qiziqib o'qigan, men bolaligimdan to hozirgacha davrda o'qigan
Va bugungi kunda ham men o'sha ish stolimda turadigan kitoblar. Opa tarbiyasini olgan yosh iste'dodli qizlardan Rushana Omonova, Durdona Olimova va Maftuna Samatboyevalar Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga sazovor bo'lishgan. Qishloqdan olisda yashar bir ayol. Tunlar ham yo'llarga doim sig'inib, ko'z yoshin yashirar. Surarkan hayol bemor onasini doim sog'inib. Kechalar yozganin sog'inch maktubin shamollar o'qiydi tongda erinmay. Bir dunyo sog'inchlar qamraydi dilin o'kinch ezaverar qalbini tinmay. Ostona baridan tortar yutaqib hayot tashvishlari bog'lab oladi. Kimga ayta olar dardin so'z qotib qishlog'in sog'insa yig'lab oladi. Qishloqdan uzoqda yashar bir ayol. Minorla bo'ylashar tortgan har ohi, kuni ham, tuni ham surgani hayol, yo'llar uning doim yolg'iz panohi. Qishloqdan olisda yashar bir ayol. Hafiza Usarovaning tashabbusi bilan tumanda tashkil etilgan Umid klubi a'zosi bo'lgan iste'dodli yoshlarning she'rlari Yurtim nafasi va Yuragimda san jonboy deb nomlangan to'plamga kiritilib, nashr ettirildi. Ko'rsatuvimiz qahramoni Hafiza Qobilovna bugun ham qalbi minnatdorlik hissiyla hayotga katta qiziqish, ishtiyoq bilan qaramoqda. Yuragining tub-tubida yoshlik yillaridagi shijoat hali ham so'nmagan. Opa uzoq yillar samarali mehnat qilgani bois, bugun ko'ksini bir qator esdalik nishonlari-yu medal ordenlar bezab turibdi. Insonning ko'nglining bir-bir chetkalarida qandaydir armonlar bor. Shu qandaydir erisha olmagan bir nimalar bor. Shuning uchun endi baribir hayotda qiyinchiliklar bo'ladi. Albatta bu bugun armonlarim shundayki, men o'sha yaratgan asarlarimdagi qahramon, birinchi qahramon bo'lgan otam, onam obrazlari, o'sha onam otam vafot etganlaridan keyin kitob nashr yuzini ko'rdi-da, kitobxonaga yetib bordi. O'sha onam hayotligi paytida o'sha qahramonni mana men kitob yozdim siz haqingizda deb onamni qo'liga tutqaza olmaganim bu meni armonim. Chunki boya yuqorida ta'kidlab o'tdimki, shu onam hayotda menda o'qituvchim, onam ustozim, onam sirdoshim deb bekorga aytmadim. Shuning uchun o'sha onam haqida yozganlarimni sizni sog'inib yashayman she'riy to'plami, yo'llaringda asragan she'riy to'plamlarim onam vafotidan keyin chiqdi. Shuning uchun ba'zan o'ylaymanki, inson yo'qotgandan keyin ko'p narsaga afsuslanadi. Shu tiriklik paytida ko'proq insonlarga, yaqinlarimizga mehr berishimiz kerak. Yaqinlarimizni avaylab asrashimiz kerak. Bekorga aytmadiki, hayotda tiriklik chog'ida mehrni, muruvvatni, o'sha qalbdagi ezgi tuyg'ularni yaqinlaringizga berishingiz kerak. Shu narsa armon bo'ladiki, albatta mehr ko'rgizdik, holidan xabar oldik, lekin o'sha ba'zi joylarda shu armon o'rtaydi. Ikkinchi mana farzandlarimni tarbiyaladim, oliy o'quv yurtlarida ta'lim oldi. Lekin kasallik tufayli turmush o'rtog'im vafot etdi. Ba'zan o'ylayman, shu lekin qiyinchilik paytlarida mana siz o'qishingiz kerak, siz institut bitirishingiz kerak. O'sha rahbarlik lavozimida ishlagan paytimda ham, kech bo'lgan paytlarda, qaytgan paytlarda ham shu oilaga bir barda baravar men bilan birga o'sha hamma qiyinchiliklarni yenggan turmush o'rtog'imni bevaqt vafot etgani ham bir armon. Chunki mana farzandlarimiz joy-joyiga qo'yganmiz. Endi nabiralarning ham yaxshi kunlarini birga ko'rganimizda bo'lardi degan bir baribir armon yashaydi-da. Har bitta insonning qalbida baribir armonlari bor. Senga ishonsalar shuning o'zi baxt degan bo'lardim. Chunki ishonch bu hamma joyda kerak.
joyingizda ham kerak, oilangizda ham kerak, do'stingiz ham sizga ishonch kerak. Hamma narsada bugun ishonch juda katta bir baxt deb o'ylayman, chunki sababi bekorga aytmaydi xalqimizda, senga ishonsalar shuning o'zi katta baxt. Chunki oilada ham, hayotda ham, ish joyingizda ham sizga bir mas'uliyatni berib turadigan, sizga bir har kuniga bir yaxshilik qilishga undaydigan bir tuyg'u borki, bu ishonch. Agar mana xalq sizga ishonsa, siz xalq sizni o'sha fikringizni eshitib olsa, siz ularga har kuni yordam bersangiz, oilangiz tinch bo'lsa, farzandlaringiz sog'lom bo'lsa, jamiyatga bugun farzandlaringiz bugun jamiyatga foyda keltirayotgan bo'lsa, albatta bugun ayol o'zini baxtli hisoblar edi. Shu jumladan men ham, chunki farzandlarimni jamiyatga, davlatga, bugun xalqimizga xizmat qiladigan farzand qilib tarbiyalaganim va bugun ozmi ko'pmi o'sha farzandlarim ham bugun ta'lim sohasida, qishloq xo'jalik sohasida ishlayotgani uchun bugun men o'zimni baxtli ona deb hisoblayman. Chunki bugun meni yonimda do'stlarim bor, hamkasblarim bor, oilamda meni qo'llab-quvvatlab yonimda turadigan farzandlarim bor. Shuning uchun men bugun baxtli insonman. Chunki ham shu narsaki, bugun har kuni joyimdan turganda shu yurtimizni tinchligini Allohdan so'rab, farzandlarimizni kamolini so'rab, shu jumladan butun xalqimizni, farzandlarimiz, yoshlarimizni kamolini so'rab, duoga qo'l ochib, bugun o'sha ishga chiqib, farzandlarimni ham ishga jo'natib, nabiralarimni o'qishga jo'natib, o'zim ham ezgulik sari xalqimizga bir ezgulik berish uchun bugun chiqar ekanman, demak baxtli ayolman. Odamlar orasida yurish, xalq dardi bilan yashash, muammolar yechimiga yo'l topishda hayotiy tajribasi, bor kuch va salohiyatini ayamay, umrini mahalladagi yosh keksalarga bag'ishlayotgan qahramonimizga mustahkam sog'lik, ulkan safarlar tilaymiz.